Nurmat Imomov yana sizlar bilan. Assalomu alaykum. Navbatdagi she'rimni e'tiborlaringizga havola etaman. Ko'rolmaydi omadi chopgan kishini, sapchib tushar suqqanday arin nishini, boshlagaydir g'iybatin mish-mishini, yuragi kir, ichi qora nusxalar. G'ov solmoqlik lozim deydi yo'liga, qalamini olar darrov qo'liga, suv quyaman deydi tezda do'liga, yuragi kir, ichi qora nusxalar. Nechora bor bilganidan qolmaydi, havas bilan sira nazar solmaydi, mish-mishlardan, g'iybatlardan tolmaydi, yuragi kir, ichi qora nusxalar. Nur Muhammad, ne qilasan zorlanib, parvo qilma, yuraver viqorlanib, ado bo'lar bir kun o'zi xorlanib, yuragi kir, ichi qora nusxalar. Nurmat Imomov, Qashqadaryo viloyati, G'uzor tumani.